Suratdagi materikni esladingizmi? Ha, bu Janubiy Amerika. Nega buncha katta deysizmi? Yo'q, 150 million yil avval Yer shunaqa ko'rinishda bo'lgan. Agarda sizni Yerning turli yillar oldingi ko'rinishi qiziq bo'lsa, ushbu sayt siz uchun. Yer tarixini 750 million yil orqaga qarab interaktiv tarzda ko'rsatadigan ajoyib vositadir. U foydalanuvchilarga o'z shaharlarini tanlab, o'sha joylar o'tmishda qayerda joylashganini ko'rish imkoniyatini beradi. Bu sayt Landweb Webster tomonidan yaratilgan bo'lib, poligrafik xaritalar, geologik Christopher Scott Tice tomonidan ishlab chiqarilgan ma'lumotlarga asoslangan. Endi esa saytga kiramiz. Saytga kirganimizda 250 million yil avval Yerning mana shunaqa ko'rishingiz mumkin. Endi esa bizga Yerning 50 million yilgi avvalgi ko'rinishi ko'rinyapti. Mana shunaqa ko'rinishda bo'lgan ekan. 50 million yil avval Yer mana shunaqa ko'rinishda bo'lgan. Xo'p, bu yerda tanlayverasiz. 170 million yil avvalgi ko'rinishi Yerning 170 yil avvalgi ko'rinishi mana shunaqa bo'lgan ekan. Hop, yana 240 million yil avvalgi ko'rinishini ko'ramiz. Mana shunaqa aylantirib ko'rsangiz bo'ladi. Videomiz manfaatli bo'lgan bo'lsa, bizlarni kuzatib boring. Hozircha xayr salomat bo'ling.